Ha, bu aroq ichib mashina haydash mumkin emasligini bilarmidingiz? Nima? Aroq ichgan? Ha, ichib olgan. Ichib olganmisiz? 200 gramm ichdim. Unga ham anaqa qilasizlarmi? Nima degan o'zi? Hujjatlaringizni bering. Ya jo'ra ichmayman, ruldaman. Ichaver qo'rqmasdan, agar GAI ushlasa, ular ham odam. Bir ikkisi buni berasan, qo'yib yuboradi. Ha, bo'ldi, hozir, hozir, hozir. Obed qilasizlar, bu sizga, bu sizga. Cho'nchakka solib qo'ying buni. Hujjatlaringizni bering deyilyapti sizga. Agar olmasa, pulni dokumentni ichiga solasan, ichida deb berasan, GAI o'zi olib oladi. Ha, hujjat, hozir, hozir. Mana hujjat. Ichida, ichida. Tekshir hujjatlarni. Ushlang buni. Siz gap tushunmayapsiz shekilli, ha? Tushing mashinadan. Ja ko'nmasa, orqaga o'ting deysan, orqada aniq oladi. Ha, bo'ldi, tushundim. Orqaga o'taylik, orqaga. Yuringchi. Komandir, Nima? Metanmi? Nima? Ya tushunmayapsizmi? Ha, sifat shirinligi ikkalangga bitta-bittadan. Bu hozir trendda-da bu. Kerak emas, uyimda bor. Pulimga sotib olaman. Hujjat bering menga. Nima qilmoqchisizlar? Nima qilmoqchisizlar? Boyadan beri kutyapmiz. Shtrafnoyga tiqamiz. Ekspertizaga boramiz. Kimni shtrafnoyga tiqasizlar? Yo'q, men tushunmadim. E, o'zi Yaxshi bosib gapga oling. tushunmayapsizlar shekilli. Men hozir telefon qilaman. Hozir chaqiraman, ko'rasizlar. Bolalar! Chilonzorga kelman yoqqa, ishkal. Tushunmadim, nima razbor? Chakkagini yirtaman, kim? Kim bular? Bular jo'ralarim. Hammamiz birga o'tirib ichganmiz. Hozir bular ham ichib rulda o'tirishibdi. Rast tiqsangiz hammani tiqing. Ha, Hammasi ichganmi? hammasi ichgan. Sen kazyolcha shuning uchun chaqirding o'zi bizni. Ha, sen aytgan hamma ishni qilib ko'rdim. Ko'nmayapti bular. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Kirsak hammamiz kiraylik, jo'ralar. Abdurahmonov, hammasi jarima maydonga. Ja qo'rqmanglar, pravamizni olib qo'yar ekan, mashina shtrafnoyga tiqilar ekan. Birga o'sha yerda o'tirib kutamiz sovuqda. Do'stim, E, Bobur qalaysan? seni ko'rmaganimga ham ancha bo'libdi. A? Bugun kechga vaqting bormi? Oh, Agar vaqting bo'lsa ko'rishar edik, do'stim. ha mayli, bo'pti, davay. Jo'rang nima boshqacha gapiradi? E bu ana telenovellaga chiqadi, seriallarga chiqadi, o'tirib qolgan, shtam bo'lib qolgan, tushunyapsizmi? O'shanga chiqib ketolmaydi bu. Do'stim. Ha. Esingdami, bolalikdan birga katta bo'lgan edik. O'shanda sen menga aytar eding. Do'stim, agar ota-ona Ey. Maqsad-ku tez gapir. bombani men qo'yay do'stim. Agar malol kelmasa, Ha, qo'y. 4-bazaga kirgin. To'g'ri gapiradi. Sabohatxon, ko'zingizni yuming-da. Param! Esingizdami? Sifat shirinliklarni yaxshi ko'rar edingiz. Men sizga o'sha shirinliklardan olib keldim. Bor yo'qol, детский понятка. Sabohatxon! Sochga tuxum sariq bo'lmaydi aka. Do'stim, avtomobilingda gaplashib olsak bo'ladimi? A jo'ra shu yerda gapiraver. Bir daqiqa vaqtingni olardim. Yuring. Tinchlikmi Bobur? Do'stim, onangni nomeri nechi onam so'rayotgan edi. Ham bor-ku. Shunga chaqirdingmi? Vohimangni qara. Zarba berding. Do'stingni yuragiga zarba berding. E, bo'ldi, ana shtampdan chiq. Qachongacha sen bunaqa yurasan? Mana jo'ra, qani oddiy. Jo'ra. E, o'le.